Aksiyada shuni 100 ming so'mga olib, 100 million topish mumkinligiga ishonasizmi? Man sizlarga ko'rsatadigan do'konimga havaskor bo'lib kelsangiz ham, professional bo'lib chiqib ketsangiz ham, do'konga qisqacha ma'lumotlarni aytib o'tamiz. Qiziq narsalar bor lekin. Bu o'zimiz chiqaradigan mahsulotlar hammasi, mana shu frezalarni o'zimiz. O'zingiz yasaysizmi bu freza hammasini? Shunaqa. Gap bo'lishi mumkin Образец emas. bo'yicha. Ha, bittasini olib ko'rishdim, mana shunisini. Mana buni ham ko'rsak bo'ladi. Bular yaqinda keldi. Bu yangi model. O'zingiz yasab berasizmi shuni? O'zimiz yasab beramiz. Reyka olib kelsanglar bo'ldi. Hammasi taxtaga gul chiqargani frezalar. Ручной frezaga. Bular hammasi ручной frezaga. O'zingiz olib kelasizlar bular hammasini? Roverga и mana bunaqa chiroyli naqsh 3D variant. bo'ladi, 3D variant. Gul chiqaradigan frezalar hammasi yaxshi, sifatli, yaxshi firmadan keladi. O'zingiz olib kelasizlar. Главный si birinchi qo'l, aka. Bular hammasi ручной frezalarga. Mana bular необычный narsalar juda ham ko'p. Bular hammasi roverga qo'yiladi. Bular mana shu победит frezalarni charxlagani almazlab olib kelib qo'ydik. Mana har xilidan ko'rib tanlab olsanglar bo'ladi kelib. Sizlardan перстень ham ishlasa bo'ladi. Bo'ladi. Albatta, qiziq bo'lgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Bu videoni kimga jo'natishni o'zingizlar bilasizlar. Hammanglarga rahmat. Albatta, jo'natgan insoninglar sizlarga ming marta rahmat aytishiga ishonaman. Hammanglarga rahmat, sizlardan Ta'minot Pro.